Memleketimizde 7000'den artık medeni miras obyektleri bulup, ulardan 209'tası UNESCO'nun bütün cihan miras obyektleri ro'yxatiga kiritilgan. Bundan tashqari respublikamizda 11 milli bog, 12 qo'riqxona, 106 muzey va sayyohlarni jalb qilish mumkin bo'lgan ko'plab boshqa inshootlar ham mavjud. Bu boy madaniy merosimizni xalqimizga va yurtimizga kelayotgan jahon sayyohlariga targ'ib qilishda turizmning, ayniqsa ichki va ziyorat turizmining o'rni katta. Ta'kidlash joizki, so'nggi yillarda yurtimizda bu boradagi ishlar ham yangicha rivojlana boshladi. Keyingi yillarda mamlakatimizda ziyorat turizmini rivojlantirishga, uni yanada takomillashtirishga juda katta ham qaratila boshlandi. Buning yaqqol isboti sifatida hukumatimiz tomonidan qabul qilingan qator qarorlar, farmonlarni qabul qilinganligi, ularning ijrosini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar buning yaqqol dalildir. Demak, shu asosda biz ayta olamizki, ziyorat turizmi mamlakatimizda mana shu keyingi 4 yoki 5 yil ichida o'zining yangi bir taraqqiyot bosqichiga kirdi desa xato bo'lmaydi. Avvalambor har qanday soha rivojlanishi uchun u yerda sharoit bo'lishi kerak. Mana shu ziyorat turizmini rivojlantirish uchun ham O'zbekistonda bu sharoitlar mavjud bo'lib, mana shu sharoitlardan bittasi avvalambor mamlakatimizda tinchlik osoyishtaligining mavjudligi. Ikkinchidan O'zbekiston azaldan juda ulkan moddiy madaniy qadriyatlarga, tarixiy yodgorliklarga ega mamlakatlardan biri hisoblanadi. Uchinchidan mamlakatimizda xalqimizning mehmondo'stligi, mehmonnavozligi, undan tashqari turizm uchun, umuman ziyorat turizmi uchun yaratilgan shart-sharoitlar ham ana shunday omillardan biri hisoblanadi. Ana shunday omillar natijasida O'zbekistonda ziyorat turizmi yanada rivojlanib bormoqda. Ayniqsa keyingi yillarda ushbu sohaga e'tibor berilishi natijasida mamlakatimizni nafaqat ma'naviy hayotida, balki uning iqtisodiy taraqqiyotida ham ziyorat turizmi alohida o'ringa ega bo'lmoqda. Darhaqiqat, O'zbekiston turizmni rivojlantirishda ulkan salohiyatga ega. Sohaga qaratilayotgan e'tibor esa mamlakatimizning nafaqat ma'naviy rivojida, shuningdek iqtisodiy taraqqiyotida muhim ahamiyat kasb etyapti. Agarda bir jahon tajribasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, dunyodagi rivojlangan mamlakatlar, shu turizm rivojlangan davlatlar, shu turizm orqali o'zlarining iqtisodiyotlarini ko'tarish evaziga aholining turmush sharoitini yaxshilash darajasiga yetdilar. Bu borada mamlakatimizda ham ana shu turizmning, aynan ziyorat turizmi sohasiga e'tibor qaratilishi uni, demak, o'shaligi mamlakatimizning iqtisodiy taraqqiyotini ta'minlashga xizmat qilmoqda. Turizm qishlog'i, turizm ovuli kabi dasturlarning qabul qilinishi yoki O'zbekiston bo'ylab sayohat qil dasturini qabul qilinishi aynan ziyorat turizmiga e'tibor berilayotganligidan ham dalolat beradi. Bundan tashqari jamiyatimizda amalga oshirilayotgan keng qamrovli o'sha ma'naviy, diniy islohotlar natijasida kishilar ongida, demak, odamlarning dunyoqarashida ziyorat qilish orqali o'zligini anglashga yoki ota-bobolarning, avlod ajdodlarining kim ekanligini anglashga bo'lgan ishonch tuyg'usi paydo bo'lmoqda. Misol qilib oladigan bo'lsak, shu mamlakatimizda ziyorat turizmini rivojlantirish uchun davlat tomonidan alohida shart-sharoitlarni aholiga yaratib berilayotganlik buning yaqqol dalildir. Misol uchun, shu respublika miqyosidagi, davlat miqyosidagi bayram arafasi kunlarida, bayram kunlarida fuqarolarga ichki ziyorat turizmini rivojlantirish uchun o'sha shaharlarda tarixiy yodgorliklarga, ziyoratgohlar tashriflarini tashkil etish uchun ham davlat tomonidan alohida imtiyozlar yaratib berilmoqda. Misol uchun, o'sha ziyoratgohlar tashriflarini tashkil etish uchun fuqarolar, talabalarga, yoshlarga, fuqarolarning mana shu ma'lum qatlamlariga, demak, o'sha transport avia chiptalarini arzonlashtirilishi, hatto ularning 50%gacha arzonlashtirilishi ziyoratgohlarni borib ziyorat qilish uchun, demak, fuqarolarga o'sha yaratilayotgan shart-sharoitlarning yaqqol dalili hisoblanadi. Buning yaqqol dalili sifatida mana keyingi yillarda mamlakatimizda o'sha xorijlik ziyoratchilarni mamlakatimizga tashriflarini tashkil etish,
ularni kutib olish, ularga ziyoratgohlarda ma'lum bir shart-sharoitlarni yaratish bo'yicha qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Yana bir misol, mana yaqinda barchamiz guvohi bo'ldik, mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligini keng nishonladik. Mana shu bayram arafasida, demak, barchaga mana shu fuqarolarimizga 5 kunlik dam olish kunlari belgilandi. Mana shu dam olish kunlarida fuqarolarni shahar va qishloqlarga, ichki ziyorat turizmi orqali qadimiy shaharlarimiz, tarixiy yodgorliklar, moddiy madaniy yodgorliklarni ziyorat qilish uchun bizga imkoniyatlar yaratib berildi. Mana shu imkoniyatlardan biz to'liq foydalandik. Hatto mana shu farzandlarimizni olib yoki o'g'il-qizlarimiz bilan mana shu tarixiy ziyoratgohlarga borib, u yerlarni ziyorat qilib, demak biz mamlakatimizda ichki ziyorat turizmini rivojlantirishga o'zimiz hissamizni qo'shdik. Bu ham yuqorida qayd etilgan fikrlarimizga bir yaqqol dalil bo'la oladi. Yurtimizda ichki va ziyorat turizmini rivojlantirishga qaratilgan muhim hujjatlardan biri 2021-yil 6-apreldagi turizm, sport va madaniy meros sohalarida davlat boshqaruvi tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonidir. Ushbu farmonga ko'ra, Madaniyat vazirligi huzuridagi Madaniy meros departamenti, uning hududiy boshqarmalari O'zbekistonga oid xorijdagi madaniy boyliklarni tadqiq etish markazi negizida Turizm va sportni rivojlantirish vazirligi huzurida Madaniy meros agentligi hamda uning hududiy boshqarmalari tashkil etildi. Ayni paytda mazkur agentlik hamda uning hududiy boshqarmalari madaniy meros obyektlarini faqat muhofaza qilish bilan emas, balki ular orqali mamlakatimizning ichki va tashqi turizmini rivojlantirishga xizmat qiladigan loyihalar ustida faoliyat yuritmoqda. Toshkent viloyati madaniy meros boshqarmasida bugungi kunda 828 ta madaniy meros obyekti mavjud bo'lib, ana shularni 159 tasini bevosita diqqatga sazovor joylar, ya'ni ziyoratgohlar tashkil etadi. Toshkent viloyatining madaniy meros obyektlarida ham bugungi kunda juda jadal sur'atlardagi ishlar borilmoqda. 4 ta ziyoratgohlarda bevosita tarixiy bizni madaniy merosimizni durdonalarda tiklash, qayta ishlash, rekonstruksiya qilish jarayonlari davom etyapti. Bu bevosita Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida joylashgan Shayx Umar Vali ziyoratgohini va Parkent tumanining Zarkent ota ziyoratgohlarini aytib o'tish mumkin. Shu olib borilayotgan faoliyatlardan ko'zlangan asosiy maqsad nima? Eng avvalo bu har bir bizni ziyoratgoh bo'ladimi, monumental yodgorlik bo'ladimi, u arxeologiya yodgorligi bo'ladimi, qanday madaniy meros obyekti bo'lishidan qat'iy nazar u o'tmishimizdan, bizning yashab o'tgan bobo kallonlarimizning, bizning ajdodlarimizning qanday insonlar ekanligidan dalolat berib turadi. Ushbu tarixiy obidalarimizni ko'rganda insonlar shu davrga qaytgandek asl holatni saqlagan holatda bevosita tiklash, rekonstruksiya qilish jarayonlari davom etib turibdi va bu jarayonlar kelajakda yana davom ettiriladi albatta. Shu xalqimiz uchun, ziyoratchilarimiz uchun, ziyorat turizmini rivojlantirish uchun bo'layotgan bu sa'y-harakatlar o'zini ijobiy natijalarini berayotganligini biz yaqqol ko'rib turibmiz. Endilikda Madaniy meros agentligi tomonidan yurtimizdagi madaniy meros durdonalarini asrab-avaylash tizimli ravishda alohida rejalar asosida amalga oshirilish ham e'tiborga molik. Yana shu narsani mamnuniyat bilan aytishimiz mumkinki, bevosita Toshkent viloyatining Ohangaron tumanida joylashgan Shodmalik ota ziyoratgohida bevosita ziyorat turizmi klasterini taklif loyihasi ishlab chiqilgan. Agar ana o'sha loyiha tasdiqlansa, viloyat bo'yicha barcha ziyoratgohlarni birlashadigan bir alohida bir klaster vujudga keladi. U yerda axborot maslahat markazini ham barpo etish rejalashtirilgan. Qolaversa, ana shu yerda kichik bir 30 o'rinli mehmonxona qurish ham rejalashtirilgan. Shu bilan bir qatorda bevosita shu ziyoratchilarimiz uchun qulayliklar yaratish maqsadida axborot maslahat markazi orqali viloyatimizdagi barcha mana shu madaniy meros obyektlari to'g'risida
ziyoratçilarimizni qiziqtirgan savollarga aniq javoblar olish imkoniyati mavjud bo'ladi va bizni vatanimizni aholisi uchun, mahalliy ziyoratchilarimiz uchun, qolaversa chet eldan kelayotgan bizning mehmonlarimiz uchun bu sa'y-harakatlar o'zining ijobiy natijasini beradi. Bugungi kunda respublikamizning boshqa hududlari kabi Toshkent viloyatida ham madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish, ularni ta'mirlash va shu orqali muqaddas qadamjolarga keluvchi ziyoratchilar sonini ko'paytirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar ko'lami yil sayin ortmoqda. Viloyatning Yuqori Chirchiq tumanidagi Yik ota ziyoratgohi ham so'nggi paytda sohaga berilayotgan e'tibor tufayli ko'rkam va fayzli tabarruk qadamjolardan biriga aylandi. Yik ota ziyoratgohi 2019 yılda to'liq kapital rekonstruksiya qilinib, qayta qurildi va bu yerda Yik otaning maqbarasi barpo etildi. Zamonaviy ko'rinishdagi ziyoratgoh aynan ziyoratchilarimiz mana shu turistlarning e'tiboriga havola etilgan, foydalanishga topshirilgan. Bugungi kunda ular uchun hamma shart-sharoitlar to'liq muhayyo etilgan. Bu yerda kelib ketuvchilar uchun 150 o'rinli namozxona, turli xil barcha sharoitlar tashkil etilgan, ma'rifat xonasi tashkil etilgan. Xullas bir so'z bilan aytganda, bugungi kunda zamon talablariga mos ravishdagi mana shu ziyoratgoh hozir xalqimizni foydalanishi uchun xizmat qilib turibdi. Kirishdan zamonaviy gumbadlar qurilib, naqshlar berilib, bezatilgan. Va bu bezatilgan naqshlar, gumbadlar shu ziyoratgohning yonidan o'tib ketadigan odamlarni, fuqarolarni, insonlarni o'ziga jalb qilib turadi. Kechasi oy yorug'ida gumbazimiz 1 kilometrdan ko'rinib turadi va odamlarning yuragiga tinchlik bag'ishlaydi. Yik ota ziyoratgohiga kundan-kun keluvchilar soni ko'paymoqda. Chunki Yik ota tarixi bilan qiziquvchilar juda ham ko'p. Elda aytishlari bo'yicha Yik otamiz tabobat bilan shug'ullanuvchi, ajoyib xislatga ega bo'lgan inson bo'lgan. Yik ota 5ta aka-uka bo'lib, Yik 5-chi o'g'il bo'lgan ekan. O'zi tabiatan juda qaysar, ammo mehmondo'st, mehnatsevar inson bo'lgan. Shuning uchun ham Yik egil degan ma'noni bildiradi. Yik xuddi Ahmad Yassaviy, Qo'yliq ota, Zangota kabi o'xshatma ismdir. Asl ismi Yik ekanligi tarixi ma'lum emas. Yik otada hozirgi paytda ulkan obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Masalan, o'sha topilmalar topilishi bilan bog'liq arxeologlar ishlari o'rganilmoqda. Shuning uchun ham kundan-kunga ziyoratga keluvchilar soni qishlog'imizga ko'paymoqda. Biz bundan juda ham faxrlanamiz. Ziyorat insonlarning ma'naviy tarbiyasida, diniy va dunyoviy bilimlarni oshirishda katta ahamiyatga ega. Zero yurtdoshlarimiz tabarruk joylarni ziyorat qilib, o'zligimizni, ajdodlarimizning boy merosini, xalqimizning ma'naviy qadriyatlarini anglab yetadilar. Poytaxtimiz Toshkent shahri bilan tutashib ketgan Zangota tumanidagi Zangota ziyoratgohi ham yurtimizdagi xalq tomonidan e'zozlab kelinayotgan tabarruk maskanlardan biri. Bu muqaddas qadamjo doimo ziyoratchilar bilan gavjum.
Zangi buvaga bugun keldi. O'zgarib ketibdi deyman ziyoratgohimiz. Ham ruhiy, ham ma'naviy, ham madaniy hordiq olib dam olib chiqib ketyapmiz. Biz hozir borib mana uyga borganingizda ruhiy tetik bo'lasiz-da. Yana ham bizni bahr dilimiz ochildi-da. Ilohim o'z mustaqil O'zbekistonimiz bundan ham gurkirab yashnasin. Bundan ham ziyoratgohlar ko'paysin. Taassurotlarimiz juda ham a'lo. Juda ham chiroyli joy bo'pti, juda ham shinam joy bo'pti. Ozoda hamma joylar, hamma sharoitlar bor. Bog'roqlari ham juda ham ko'kalamzor, hamma yoq ma'naviy juda ham oziq oldik. Ichki va ziyorat turizmini rivojlantirish borasida Toshkent shahrida amalga oshirilayotgan ishlarning ham salmog'i katta. O'tgan 2020-yilda poytaxt shahrining 48 mingdan ortiq aholisi respublika hududlari bo'ylab sayohatlarni amalga oshirgan bo'lsa, joriy yilda bu ko'rsatkich bir necha bor ko'paydi. Toshkent shahrida ichki turizmni yanada rivojlantirish, sayyohlar oqimini ko'paytirish maqsadida turizm oyligi, kunlari va haftaliklarining tashkil etilayotgani mahallalar, yoshlar va mehnat jamoalarini respublikamiz bo'ylab sayohatga jalb qilish bo'yicha ishlab chiqilgan dastur va rejalarning ijrosi o'z samarasini bermoqda. Bugungi kunda poytaxtimizda ichki va ziyorat turizmini yanada rivojlantirish maqsadida bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Jumladan poytaxtimizga turistlarni oqimini yanada ko'paytirish maqsadida mehmonxonalar, mehmon uylari, hostellar tashkil etilyapti. Albatta, bugungi kunda butun dunyoda hukm surayotgan pandemiya turizm rivojida o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatmoqda. Sayyohlar oqimi oldingi yillarga qaraganda birmuncha kamaydi. Biroq yurtimizda mazkur sohadagi ayrim muammolar va ularni bartaraf etishga qaratilgan loyihalar izchil amalga oshirilayotgani ichki va ziyorat turizmini rivojlantirishda muhim o'rin tutayapti. Keyingi 3 yil ichida ziyorat turizmini O'zbekistonda ilmiy tadqiq etish bu bo'yicha milliy va xalqaro grant loyihalarini shakllantirish va ular bo'yicha ishlar olib borish masalasida keng qamrovli ishlar olib borilmoqda. Bu o'sha dunyoning rivojlangan davlatlari bilan, mana islom davlatlari bilan olib borilayotgan o'zaro hamkorliklar negizida grant loyihalarini amalga oshirayotganligi yoki bo'lmasam turizm sohasi bo'yicha malakali kadrlarni tayyorlash masalasini yo'lga qo'yilayotganligi. Birgina misol, mana Samarqandda tashkil etilgan xalqaro turizm, Buyuk Ipak yo'li xalqaro turizm universitetini tashkil etilganligi, Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini tarkibida maxsus yo'nalishlar doirasida turistik turizm sohasi bo'yicha kadrlarni tayyorlanayotganligi yoki bo'lmasam mana shu tarjimonlarni, gidlarni tayyorlash masalasida olib borilayotgan chora-tadbirlar ham bunga yaqqol misol bo'la oladi. Eng asosiysi biz mana shu kadrlar muammosini, masalasini hal qilsak, albatta bu soha kelajakda o'zining to'la bir taraqqiyot bosqichiga yetib, demak bu sohada biz albatta jamiyatimizda, davlatimizda kelajakda salmoqli ishlarni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi.